assalomu alaykum men jahongir muhammad demak yana bir jonli yoyindamiz bugun kirish qismini ya'ni mavzusini saylov bo'ladimi deb nomladim ma'lumki o'zbekistonda saylov komissiyasi ya'ni markaziy saylov komissiyasi start berdi nomzodlarni ko'rsatishga va saylov kompaniyasiga endi tabiiyki o'zbekistonda nihoyatda qonunlarda qisqa vaqt berilgan ammo dunyoda bunga anchagina keng uh, fursat sarflanadi masalan amerikada ikki yil kamida boshqa joylarda ham shunday bi yil bir yildan yıl, ziyod endi bilasizmi saylovi si, siylovmi degan gap ham ko'p aytiladi o'zbekistonda siylov uh, ko'proq desak bo'ladi chunki tarixan mana o'ttiz yil davomida faqat karimov siylandi endi ko'ramiz endi yana o'ttiz yilda kim siylanadi saylovlarni tarixi juda uzoq haligi eramizdan oldin boshlangan o'sha hamma narsa boshlangan ko'p narsalar boshlangan joy yunonistonda va keyinchalik endi bu rivojlantirilgan mana ayniqsa bu hozirgi zamonaviy paytga kelib yanayam chigallashtirib yuborilgan ko'p joylarda chigallashtirilgan qolaversa endi ilgari uch nimasi bor edi saylovlarni e, ya'ni proporsional saylov tizimi keyin e, majoriti ko'pchilik ovoz berishi proporsional saylov tizimi bu e, ko'p partiyalarga nima qilinadi ovoz beriladi e, majoritida partiyalarga emasdan nomzodlarga bevosita ovoz beriladi keyinchalik bu aralash saylov degani chiqdi hozir endi gibrid degani ham chiqib ketdi xullas saylov ham mana ko'p joylarda ayniqsa yaqin sharq o'zimiz tomonlarda umuman qayerda yakka hokimlik diktatura shunaqa bo'lsa juda o'yin qilinadi dunyoni aldash uchun o'yin qilinadi yani, men kecha bir e, yigit bilan gaplashdim amerikada ham e, dunyodagi saylovlarni kuzatadigan bir nohukumat tashkilot bor shu yerda ishlaydi ukamiz u man aytdim endi o'zbekistonga ham e borasizlarmi desam ya albatta boramiz dedi e, man aytdim endi hozirdan mana e, ma'lumki natijalar shunaqa shunaqa desam ha endi hazil qildi osh yeyishga hadya olishga boramizda nega bormaylik ammo lekin fikrimizni keyin kelib xolis aytamiz biz degan gapni aytdi endi ja qiziqda endi masalan dehqoncha de, de qilib aytganda saylov bitta odam chiqadi yana bitta odam chiqadi uning qarashlari dasturi boshqa buning qarashlari dasturi boshqa ikkalasi xalqni oldida kurashadi aytadiki men mana shunday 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 shu ishlarni qilmoqchiman bunisi aytadi men mana bunday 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 ishlarni qilmoqchiman deydi keyin ikkalasi bahslashadi sen qanday qilasan bu ishlarni janob puling yo'q-ku" desa bunisi aytadi men unday unday mana shunaqangi qattiq bahs bilan xullas xalq o'rtada tanlab oladi masalan prezident saylovida deylik mana shunday bo'ladi undan oldin dunyoni ko'p mamlakatlarida partiyalar o'zlarini boshlang'ich tashkilotlarda partiya ichida nomzodlarni muhokama qiladilar bitta partiyadan qirqta ellikta nomzod chiqadida kurashib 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 o'sha dasturlar nima ishlar qilish kerak mamlakatni qanday rivojlantirish kerak mana shu rosa tortishadida oxirida o'sha partiyadan bitta nomzod qoladi partiyani syezdi keyin o'sha nomzodni ko'rsatadi ana keyin ular kurashadilar masalan deylik ikkita de nomzod yo uchta nomzod bo'lsa bir birlari bilan bahs qilib kim xalqni ishontira olsa bayroqni sholib ketadi endi o'zbekistonda mana o'zlaringiz xulosa chiqarib olaveringlar mana shu dunyodagi saylovlar bilan o'zbekistondagi saylovning qanday o'tishini chunki muxolifat yo'q vaholanki saylovda amaldagi prezident agar qatnashadigan bo'lsa ikkinchi tomonda muxolifat ham turishi kerak muxolifatning nomzodi u partiyani raisi bo'lishi shart emas albatta bir nomzod xalqqa tanilgan o'zining deylik katta bir qobiliyatiga ega mana shunaqangi bir ishni qila biladigan odam chiqib xalqni ishontira bilishi kerak mana shunday odam u partiyadan chiqadi agar prezident muddati tugamagan bo'lsa ikkinchi muddatga qolayotgan bo'lsa u bilan bahs bo'ladi uni ham agar <laughs> partiyasi deylik ko'rsatsa <laughs> ba'zi joylarda partiyasi ko'rsatmasligi <laughs> mumkin uni shuning uchun ham shularni hammasini olib kelib o'zbekistonga tashlaydigan bo'lsangiz xuddi urgutning g'o'z voqealariga o'xshab ketadida bitta odam chiqib turib boshqalarni hammasini so'ksa bo'ldi hamma uni uyiga bostirib borgan toshbo'ron qilgan hamma yoqni o'rab olgan to'polon janjal ammo lekin bir mamlakat rahbari yoki bir rahbar million marta o'tkazib so'ksa ham hech kimni ishi yo'q mana shuni shunday aylantirsangiz saylovga ham shu narsa keladi yani saylov bu mamlakatning taqdiri kelajak har bir odamning taqdiri hech kim qiziqmaydi bilan ammo lekin bitta odam boyagiday oddiy odam so'ksa ehe xalq qo'zg'alib ketgan janjal to'polon do faryod <laughs> mana shunaqa lekin taqdiri hal bo'layotgan <laughs> saylovga munosabatnol yoki endi bu belgi amerikalarda yaxshi men bunday qilib ko'rsatishim kerak manimcha bu qo'llarda o'shla nol deyishim kerakda keyin bu okey deganda bu yerda yaxshi degan endi ko'ryapmiz mana o'zbekistonda saylovga kiraman degan xalqning partiyalari tashkil topa boshladi ammo lekin ularga yo'l yo'q hozir mana bu beshta işte partiyadan go'yoki nomzodlar chiqadi bilmadim bu nomzodlardan qaysi biri prezidentga ayta oladiki iş, shu besh yilni ichida işte, mana bu mana bu mana man bu ishni işte xato qildingiz mana bu mana bu ishni işte qilolmadingiz imkon bor edi deb ayta oladigan bormi izdan agar bor desangiz mana yozing bor deb trollar yozyapti bizni prezidentimiz zo'r mana unaqa bunaqa abduqodir bilan abduqodir mo'minov bilan suhbat qilgan edik butun trollar shunaqangi hujumga o'tib ketibdi faqat topgan gapi prezidentimiz zo'r prezidentimiz yaxshi ha unday bo'lsa saylov nima kerak nima kerak shuncha pul sarflab o'tiraversin prezidentingiz joyida dunyoni chalg'itib aldab milliardlab pullarni sarflashniec hech keragi yo'q hamma biladi bu partiyalardan chiqadigan nomzodlar birortasi birortasi alternativ programma bilan chiqa olmaydi birortasi prezident bilan debat qila olmaydi bu haligi o'ydek ravshan o'zbekiston sharoitida bilaman hozir yana siz negativ qarayapsiz unday bunday deyishlari mumkin bu mayli negativ qaragani yo'q bor narsani shunday ifodalayapman mana shundayda agar bunday bo'lmasa mana ayting yoki endi balki undan ko'ra bir haligi doimiy bir odam o'tiraversin o'sha joyda shu sizga ma'qul bo'lsa yo'q saylov biz o'zgartiramiz boshqa desangiz maylig' g'o'stda ko'rdingizmi odamlar qanday faol voy voy ammo lekin boshqa joylarda yo'q bunaqa faollik mana shunday faollik bo'lmagandan keyin boshingizda kaltak aylanaveradi u faqat aylanishdan iborat emas u kaltak kaltakn tutgan odam kim biladi uni faqat aylantiradimi yo pastroqqa ham tushiradimi shuning uchun ham bu kelayotgan saylov o'zbekistonda saylov bo'ladimi siylov bo'ladimi bu xulosa chiqarish mana o'zizga chunki shunday oynadek ravshan ho'p endi mana savollarni olaylik darvoqa o'sha saylovchilar haqida saylovchilar huquqlari boshqalar mana shular haqida ham ko'p gapirish mumkin ammo lekin o'zbekistonda saylovchini ham huquqi yo'q shu fuqaro deydi fuqaroni ham huquqi yo'q mana kecha men internetda taniqli jurnalist do'stimiz bor bu azimiy degan ko'p yaxshi narsalar yozadi o'zbekistondalik paytida ham ko'p yozar edi shunday o'zbekcha emas ruscha ham yozadi qozoqcha <gazakhça> qirg'izcha ham qilib yozaveradida e, ro'ziboy azimiy degan imzo bilan facebookda u bir nimasini qo'yibdi haligi prezidentga murojaatlarini natijalarini qarang o'ttiz yildan buyon o'zbekistonda o'ttiz yildan buyon o'zbekistonda amlekin fuqarolik berilmaydi shu nimasini qo'ygan ekan olgan xatlarini natijalarini va prezidentga qarata yozgan maqolasini qo'ygan ekan odamlar shunaqa so'kyapti uni voyboy sen o'zingda ayb ana unday ana bunday tilingni tiy falon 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 degan gaplar hey shuni so'kayotgan odamlar hammasi trol chunki o'ttiz yil faraz qiling o'ttiz yil fuqarosiz yashab siz endi qabul qilinmaysiz deb o'ttiz yildan keyin xat olgan odamning kayfiyati qanday bo'ladi buni his qila olmaysiz buni faqat boshiga tushganlar his qiladi men to'rt yil turkiyada fuqarosiz yashaganman o'n yil amerikada fuqaroligim yo'q edi xuddiki boshingizda osmon yo'q xuddiki uyingizni tomini shamol tushirib ketgan xuddiki hech kimsiz mana shunday bir yomon his bu an shundan keyin amerika fuqaroligini qabul qilganman nima bo'lsa bo'ldi endi yetar bu bizni mamlakatda bir tiyin ekan odamlarni qadri deb o'ttiz yil qarang o'zbekistonda yashab yozib qo'yyapti qarorlarda farmonlarda ikki ming beshinchi yildan buyog'iga oldiga oldin kelganlar avtomatik ravishda fuqaro bo'ladi deydi bu ikki ming beshdan qancha yillar oldin oilasi bolalari bilan yashayapti ammo lekin o'zbekiston fuqarosi emas yana bu biroz jahl qilib yozsa hamma unga tana dashnom beradi umuman men tushunmayapman mana shu bizni odamlarimizni endi odamlarimizda emas gap o'sha trollarda trollar juda juda haligi iflos odamlar ana ularni haromxo'r deyish mumkin haqiqiy haromxo'rlar ana shu trollar ularning bolasini luqmasi ham harom ularning hayot yo'li ham harom ularning kelajagi ham harom o'lgan yaxshi mana shu trollik qilib maosh olib shundan topaman shundan yashayman degandan ko'ra o'lib ketgan yaxshi zattan hech kim bilmaydi uni kimligini zattan o'lgan odam nomi haligi ошиби kashibi ana shunaqa hech kim bilmaydi kimligini nima bir bor juda o'tib ketgan bo'lsa mana boshqa mamlakatlarda nonni topib yeyapti o'zbeklar qiynalsa ham halol pulni bolasiga oilasiga yetkazyapti o'zbeklar ammo lekin ming afsus endi shu nimaga ham do'stimizga boyagi jurnalist do'stimizga ham fuqarolik bermaymiz deganlarini sababi u mans saylovlar haqida yozishi mumkin adolatsizliklar haqida yozib kelgan va yozishi mumkin va saylovda mirziyoyevga ovoz bermasligi mumkin degan bir xayol bilan bular yo'q deyapti ko'rdingizmi ana endi olaylik hammaga va alaykum assalom sog'lig'imni so'rabdilar rahmat rahmat xudoga shukr. shuhrat otaboyev birinchilak bizdan debdilar sanjarbek turdiyev yana eski qo'shiqni ya'ni soxta saylovni olqishlab kutib olamizmi qachongacha aka endi mana shunday desak bizni aytadiki ye sen to'qsoninchi yillarda yashayapsan o'zbekiston o'zgarib ketgan demokratiya so'z erkinligi hamma istagan odam dardini ham aytadi istagan odam kerak bo'lsa saylovga chiqadi istasa qarshi ovoz beradi san bilmaysan bugungi odamlarni shunday biz rivojlanib ketdik deb yozadi o'nlab o'nlab turorlar lekin qani edi qani edi shunday bo'lganda agar shunday bo'lganda masalan saylovda ko'ramiz qani bittay bitta nomzod nechi foiz ovoz oladi agar rmeni taxminlarim men o'zimni hisob kitobim bo'yicha aslida o'ttiz bir foiz bo'lishi kerak oladigan ovoz o'ttiz bir foiz odam haqiqatdan ham qo'llaydi ammo yetmish foiz odam bugungi sharoitda qo'llamayapti qo'llamaydi boyagi o'ttiz bir foizni ham bo'lib chiqasizda bog befarqlar bor manga nima baribir saylanadi shu unga ovoz berdim nima bunga ovoz berdim degan befarqlar bor ikkinchisi juda ko'p masalan haligi yog'li joylarni egallab olgan odamlar va ularni qarindosh urug'lari mana shular bor uchinchisi maoshlarini oshirib qo'ygan huquq tartibot idorasidagi mana shular işte, hammasini men taxminan boshqa boshqa sohalarda ham hammasini hisob qilib ko'rdim o'ttiz bir foiz olishi mumkin ammo ko'rasiz shu o'ttiz bir foizni oltmish ikki qilib qo'yishadi hop hayot davomida yunusxon g'afurov vaalaykum assalom hammaga baxtiyor vohidov o'zbekni mardi debdilar ming rahmat sizga muhammadjon botir ramazon aslida moskva boshchi o'zbek ishi yo'q paxta ishi bugungi rahbarlarni boylikka o'chligi qanchalik poydevor bo'ladi endi umuman e, savolni tushunmadim nimaga poydevor bo'lishini yana bir marta o'qiylik aslida moskva boshchi o'zbek ishi yoki paxta ishi bugungi rahbarlarning boylikka o'chligiga qanchalik poydevor bo'ladi poydevor endi ancha ancha oldindan qo'yilgan o'zbekistonda oldindan ham rahbarman degani hammasi cho'ntagiga pul urgan nima uchun shu shunday shu paxta ishi davrida ham albatta keyin butun ssssrda shunday edi kelib o'zbekistondan boshlanganligi uchun bu siyosatga aylanib ketdi aslida qamalganlarni anchaginasi poraxo'rlar edi shu viloyat miqyosidagi yoki respublika miqyosidagi katta jinoyatchilar bor edi o'sha paytda milliardlar millionlar o'sha paytni o'zidayoq umarlardi xalqda lekin endi bugun ularni hammasi qahramon deymizda de? ularni ichida de, begunohlar ham ko'p ketdi haligi o'rmonga o't ketsa quruq birday yongandik mana shunday bo'ldi va siyosiy tomondan umuman o'zbekni kamsitishga olib keldi bu mana shuning uchun ham paxta ishini biz yomon deymiz aslida negizida ko'p narsa to'g'ri juda ko'p narsa u yerda to'g'ri bo'lgan xuddi bugungidek bugungi hokimlarni oling hammasi bunday qarasangiz eng adolatli odamlar suhbatni eshitsangiz voy juda samimiy kerak bo'lsa sizga ashula aytib beradi kerak bo'lsa shunday pivoni oldida qo'yib ichib kitobni varaqlab kitob o'qib o'tiradi kerak bo'lsa haligi odamlarni to'yiga kirib boradi birov o'lganda kirib boradi voy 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 otaman deb kirishi mumkin ammo bu tashqi ko'rinishida ichkarini oddiy odamlar biladi juda yaxshi biladi muhammad rizo jahongir aka siz juda tarbiyali insonsiz sizga o'xshab qarish nasib etsin rahmat shunday gap eshitish juda yam yaxshi gap tarbiyali deb eshitishda de? masalan ming rahmat sizga elbek normurodov rf tarkibidagi ya'ni rossiya federatsiyasi tarkibidagi muxtor turk respublikalarida mustaqillikka intilish bormi yo ular ruslar bilan assimilyatsiya bo'lib ketdimi assimilyatsiya bo'lib ketgan emas ularni hammasini yuragini tubida bor ammo kuchi yetmaydi to'qsoninchi yillarni boshida yelsin biroz erkinlik bergan paytda juda kuchli mustaqillik harakatlari boshlanib ketdi mustaqil bo'ldi hattoki tatariston checheniston qator hammasi mustaqilligini nima qilib alfavitlarni alifbosini o'zgartirdi tataristonda lotinga o'tildi masalan ko'p juda istashadi nihoyat kim istamaydi kim masalan o'zining yurtida mustaqil bo'lishni istamaydi hamma istaydi shuning uchun ham bugun agar rossiyada qachondir bir yelsinga o'xshagan bitta odam kelsa ana shunda ko'rasiz mustaqillik harakatlarining ko'rinishini trop to'la rahmat rahmat sizga ham sherzod nosir iyak haqida aytmagan gaplaringiz bormi iyak haqida endi men ko'p gaplarni aytdim lekin aytmagan gaplarim ham bor deylik kelgusida aytishim mumkin bo'lgan gaplar ham bor ularni ham baribir qaysi bir joylarda aytdim qolib ketdida ular masalan o'n besh yil yigirma yil oldin aytganman menda bitta yomon odat bor bir paytda yozgan bo'lsam aytgan bo'lsam keyin uni yana takrorlash yana takrorlashga ko'p ham ishtiyoqman işte emasman juda majbur bo'lib qolganimdagina takrorlashim mumkin endi mana kecha o'sha abduqodir mo'minov bilan suhbatimizda men iyakni odamlarni urushi haqida aytdim odamlarning so'kkani xalqni onan deganlarni oldida aytganman buni bu aytsam ko'p odam aytyaptiki yo noto'g'ri bu bizni otamiz bilardik falon falon odam judayam mehrli daryo edi unday edi bunday edi hech kimni urmas edi deb qani kim bor urganlardan chiqib aytsin bizda mana shunaqa mardlar yetishmaydi chiqib turib meni urdi deb aytadigan mard yo'q bu bizni zehnyatimizda xuddiki otasidan kaltak yesa yashiriladi onasidan kaltak yesa yashiriladi ko'chadan kaltak yeb kelsa ham ota onasiga aytmaydi falonchi meni urdi deb yosh bolachalar aytadi kattaroq odam aytmaydi lekin o'zbekdan chiqqan bitta mard bor bu mard dadaxon yoqubov dadaxon yoqubov mana shu karimovni urganini juda qattiq urganini aytdi yozdi tan oldi karimovni yordamchisi edi u bitta bor yo'g'i bitta o'sha hayot quvonchlari va tashvishlari dasturidagi dadaxon yoqubov ana buni men qahramonlik deyman chiqib aytsin qani qolganlar ham yo'q yashiradi hatto ko'rganlar bor yashiradi hop ravshan yo'ldoshev sog'liqlaringiz yaxshimi ko'rinishingiz yaxshi saylov qilib nima qilamiz baribir mirziyoyev o'tiradiku de debdilar boyagi gap ko'rdingizmi davlatjon yeah. iskandarov janongir aka agar saylovda erkin qo'yib berilganda shaxsan men shemiga ovoz berardim chunki erkin saylov demokratiyaga qo'yilgan ilk qadam deb hisoblayman va qo'llayman otangizga rahmat men ham uni qo'llagan bo'lardim agar shu saylovga qidrnazar oloqulov partiyasi kirganda yana bu nima sanjarali imomovning ozod vatan partiyasi kirganda men ham aytardimki ey davrimizning buyuk qahramoni mirziyoyev derdim abadiy abadiy shon sharaflar bo'lsin bu odamga mana shu erkinlikni berdi o'zbekistonda saylov erkinligini berdi bir chunki eng asosiy asosiy uchta to'rtta ustunlardan bittasi saylov siyosatning reformasi saylovdan boshlanadi man ham aytardim mana shu saylovga bo'lgan yo'lni bekitgandan keyin men aytdim ha bu diktatura diktator tamom shu yerda men maqtovni to'xtatdim yaxshi ishlarni ham hatto tilga olmaydigan bo'ldim chunki hammasi befoyda hammasi befoyda agarki xalqqa huquqlarni bermasangiz demakki siz xalq tomonda emassiz ming dod deng ming voy mingta te televideniya mingta te radio ani yuz mingta tronlar bo'ladimi farqi yo'q hamma biladi uni hop abdulhamid shoshi shavkat aka qancha ovoz oladi deb o'ylaysiz to'qson oladi yoki sakson endi aytdimku anig'i o'ttiz bir dedim lekin uni ikkiga ko'paytirishadi dedim oltmish to'rt mana shunday bo'ladi anaularga ham aytadi ular ham aytadi endi shavkat aka endi bitta o'zigizni qo'yaylik desa yo' yo' bo'ldi san ham kirasan san ham kirasan sanga besh sanga besh sanga haligi bir narsa desa taom shuidan qarabsizki dunyoni ishontirishimiz kerak o'zbekistonnig imajini ko'tarishimiz kerak deb shunaqa qilishadi assalomu alaykum rahmat rahmat turono'g'lon ikki ming yigirma birinchi yil yigirma beshinchi oktyabrdan boshlab shavkatni prezident deb tan olmaymiz debdilar bekkarim javongir aka saylovda mirziyoyevga emas hamma boshqa bitta nomzodga ovoz berish kerak ovozlar har kimga tarqalib ketmasligi kerak masalan faqat ketmonovgami xullas mirziyoyev prezident bo'lmasa bo'ldi mana shu narsani karimov paytda ham rosa men targ'ib qilganman buning uchun sizni hech kim taqibga olmaydi quvg'in qilmaydi qamamaydi ishdan bo'shatmaydi yashirin bitta nomzod haligi karimovga qarshi turganlardan bittasiga hamma o'shanga ovoz bersin jinni bo'lib qolardi karimov infark bo'lib o'sha paytda o'lib ketardi to'g'ri o'zgartirish mumkin edi natijani ammo lekin buni ko'tarib yurish juda yomon jinni bo'lardi manimcha mana shu saylovda ham shu partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlardan bittasi yomon bo'lgan taqdirda ham yomon bo'lsa ham misol uchun bugungidan yomon bu bo'lmasligi mumkinda hamma shu bugungina agar ketishini istasa o'sha bittasini tanlash kerak ulardan hamma borib o'shanga ovoz bersin butun chiqarib yuboradi alisher salom jahongir aka saylovda xalq qanday g'alaba qozonadi mana hozir ana shu bitta g'alaba qozonish yo'li mana shu o'sha boshqa bitta partiyadan u hech qachon o'zi prezident bo'lishni ham istamagan odam bo'lib bir yutib chiqsin ana ko'rasiz chunki u darhol diktatorga aylana olmaydi juda qiyin darhol aylanish mirziyoyevni ham aytganmiz o'sha şey, birinchi ikki şey, yilda qayta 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 aytdik o'sha ikki yilda juda qattiq ishlaydi hozir bu ham yangi saylasangiz qattiq ishlaydi uni hamma boyagi mafiya bilan aloqalari ham kamroq bo'ladi to mafiya uni qo'lga olguncha boshqa bo'lguncha ancha muncha ish qilib qo'yadi ko'p o'zgarishlar qilishi mumkin va qolaversa undan keyingi saylovda besh yildan keyin boyagi butun intrigani sir asrorlari ya'ni intrigani zinalaridan chiqib kelmagan odamda endi mana partiyadagilar hech qaysi biri deylik mahalliy hokim bo'lmagan viloyat hokimi bo'lmagan bosh vazir bo'lmagan to bularni hammasi bilan yaqin bo'lguncha ancha ishni i̇şte qiladi va besh yildan keyin uni yana qayta saylashingiz mumkin yo boshqasini saylashga yo'l ochilib ketadi mana shu kichkinagina kichkinagina samarqandchasiga aytganda darcha kichkinagina turon chbb assalomu alaykum hozirgi bo'layotgan noqonuniy ishlar natijasida odamlar ongida karimov karimovdari yaxshi edi degan fikrlar hosil bo'lmoqda bu iyakning obro'yini yanada oshiradimi endi karimov paytida ssr yaxshi edi yaxshi edi yaxshi edi degan odamlar nihoyatda ko'p edi bugun ham bor bir qism sssr yaxshi edi deydigan ammo lekin odamlar haqiqiy baho berishi uchun ozgina yaxshiroq hayotni ko'rish kerak demak karimov davri yaxshi deyaptimi bilingki mirziyoyev yomon sssr davri yaxshi deyaptimi bilingki karimov davri yomon mana shunday xulosa chiqarish kerak va kelgusida albatta albatta bularni hammasini bahosi beriladi mana karimov allaqachon hukumat bermayotgan bo'lsa ham bahosini mirziyoyev bermayotgan bo'lsa ham xalq berdi allaqachon ko'pchilik allaqachon bildi uni jallod bo'lgani qanchadan qancha odamlarni o'ldirib qamatib yuborgani o'zbekistonni xarobaga aylantirgani millatni darbadar qilgan dunyoga shunday sochib yuborib haligi mardikorga aylantirganini hamma ko'rdi bildi ko'rib bilib turibdi endi buni albatta oyog'ini o'pa deganlar haykalni o'pa deganlar haykaliga to'nqayadiganlar bo'ladi ular o'sha karimovning axlati bilan yetishgan odamlar athamjon begmatov undan oldin jon silver bor ekan jahongir aka saylovga katta pul sarflashganda xalqqa ish o'rin yaratsa bo'lmaydimi baribir mirziyoyev bo'ladiku albatta agar shu şu, shunaqa bo'ladigan bo'lsa nima kerak yolg'onchi saylovda nima keragi bor lekin dunyoni chalg'itish kerak odamlarni chalg'itish kerak bu o'yin siyosiy o'yinda ertaga pul olish kerak boshqa boshqa muomala qilish kerak hamma yoq bilan aldov ammo lekin dunyo ham bilib bo'ldi hozirni o'zi xulosa chiqarib ham bo'ldi mana men gaplashdim o'sha saylovga boradigan bu yerdagi nohukumat tashkilotni vakili bilan allaqachon xulosa chiqarib bo'lgan aytyapti u men ishonmayman deydi shu Şu partiyalarga shunchalik to'siq qo'yildimi demakki ishonch yo'q anavu partiyalar hammasi hukumatdan pul oladi ya'ni mirziyoyevdan pul oladi ular qanday qilib siz pul berib o'tturgan odam ertaga sizga chiqib qarshi gapira oladi ya'ni sizdan muttaam bular qanday qilib sizga qarshi gapiradi athamjon begmatov prezident murojaatiga nima deysiz vaksina xavfli emasmi ommaviy emlash mumkinmi vaksina olish mumkin bo'lmagan holatlar borku endi amerika ham mana uch million vaksina beribdi o'zbekistonga boshqa nimalardan ham menimcha amerikadan boradigani yaxshi vaksina bo'ladi chunki bu yerda juda qattiq boyagi tanish bilish ham o'tmaydi masalada pul ham o'tmaydi hech narsa o'tmaydi o'sha ma'lumotlar qayta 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 tekshirilaveradi qayerda kim o'ldi nima uchun o'ldi sababi nima edi va vaksinaga bog'liqmi yo'qmi vaksinaga bog'liq bo'lsa nimani tuzatish kerak qanday tuzatish kerak bu juda katta jarayon shuning uchun mana shu boradigan amerikadan boradiganni qo'rqmasdan qo'rqmasdan olish mumkin mana biz olganmiz yuribmiz xudoga shukur hech haligi nimasini sezganimiz yo'q endi rossiyadan keladiganga xitoydan keladiganga men bu gapni aytolmayman buni rossiyada o'tirgan bir o'zbek aytishi mumkin balki yo xitoyda o'tirgan bir o'zbek balki aytishi mumkin u qanaqa qayerdan chiqdi nimadan qanday lekin xitoyni mahsulotlariga menda ishonch yo'q mana shu yerda ko'ramiz qayerga borsak xitoyda ishlab chiqarilgan deydi bir marta olib kelib uyga olib kelganizcha sinib ketadi shuning uchun olmayman boshqa joy qidirib qidirib bo'lsa başka, ham os boshqa joydan hech bo'lmagan indoneziya vetnam boshqalar bo'ladi o'shalardan olamanda ho'p sherzod nazirov o'zbekistonda nima bo'lishini sobiq kgb boshqarishi oydinlashib qolibdi albatta bu yuz martalar aytdik yuz marta buni masalan komilov tashqi ishlar vaziri sssr kgb eng ishonchli odamlardan bittasi o'zbekistonda o'zbekiston kgbsini birinchi bosari bo'lgan general kim bilaydi marshal ham bo'lib ketgandirlar sekin astakin bilmaymiz uni buyog'i noma'lum kelajakda bilinadi yoki deylik inoyatov ssssr kgb sini birinchi boshqarmasidan chiqqan odam shunga o'xshagan rosa tiqib tashlagan o'sha paytda shunaqalarni ular albatta o'sha qandaydir mirziyoyevni boshqarishga harakat qiladi agar siz mamlakatni rahbari bo'lib bilimingiz bo'lmasa odamlar bilan bevosita muloqot qilishni bilmasangiz na har kun jurnalistlar bilan uchrashib ularni ko'tarayotgan hamma masalalariga javob berishni bilmasangiz sizni mana shunday o' sherzod nazirov o'qidik buni shuhrat otaboyev youtube katyapti debdilar medik farrux assalomu alaykum jahongir aka bu ketishda haqiqiy demokratiya qachon erishamiz endi demokratiya desangiz demokrat hamma xafa bo'lib ketyapti hozir <laughs> huquqiy davlat deylik lekin bitta narsa bor kelajakda yana bir narsa bo'lishi mumkin men o'zimcha bir narsani sezgandek bo'lyapman shu mana amerika chiqib ketdiku afg'onistondan bejiz emas amerika yigirma yil harakat qildi ikki trillion dollar afg'onistonga ketdi yana bu, faqat amerikadan bu yaponiya yevropa boshqa yoqlardan bir paytlar aytgan edim men agar shu kelgan dollarlarda afg'onistonni ustiga shunday terib chiqsa osmon bekilishi mumkin bular ko'rdi bo'lmaydi bu yerda demokratiya degan xulosaga keldi bular hozir endi nato ham amerikada ham hammasida menimcha bitta xulosa chiqarildiki musulmonlar yashaydigan mamlakatlarda bitta odamni qo'yish kerak edi o'sha boshqarsa tinchlik ham bo'ladiishi ketaveradi degan narsa chunki ularga haq huquq kerak emas saudiyami bitta oila boshqaraveradi o'sha saddammi saddam boshqarib o'tirgan edi mana saddamdan keyinroq nima bo'lib ketdi ana bashar ketsin ko'rasiz suriya ham shunaqa bo'lib ketadi boshqalarda ham hammasidi ammo bitta odam boshqarib o'tirsa zo'r hamma bilan iordaniya qarang qirol hamma hurmat qilgan hamma yoqda obro' e'tiborli tinch mamlakati mana shunga o'xshagan o'nlab mamlakatlarni sanash mumkin kechirasiz qo'lim tegib ketdi mikrofonga ammo afg'onistonda ham masalan o sha tolibon bilan yaxshi munosabat o'rnatib qo'ysa yaxshi tinchgina ketishi mumkin lekin bu o'zbekistonga ham o'tib ketishi mumkin o'rta osiyoda ham kelgusida shunaqa bo'lib ketishi mumkin chunki ko'ryapmiz odamlarimiz demokratiyani kufr deyapti demokratiya kerak emas demokratiya bu qo'sh jinslik demokratiya bu falondeoa deyapti ha unda bo'lmasa boshingizga bitta shunaqa keladida bitta saddam saddamni bugun maqtaydiganlar bor ammo sal varaqlab ko'ring saddamni kimligini qaddafini kimligini varaqlab ko'ring shun bitta kaddafi keladi o'tiraveradi ana ko'rasiz und ne'mat sabirov fuqarolar urushi haqida tushuncha bering o'zbekistonda vaziyat shunga yetib boryapti menimcha yo'q menimcha o'zbekistonda fuqarolar urushi bo'lishi qiyin masala fuqarolar urushi qachonki ikki guruhga bo'linsa va urushsa nima masalan amerikada bu vaziyat yaqinroq amerikada ikki partiyani odamlari ikki oilani a'zosiday bo'lib qolgan mana shunday ya'ni o'zbekistondan ko'ra amerikada de yaqinroq deyish mumkin ammo lekin o'zbekistonda unday emas ho'p o'zbek tojik orasida qandaydir gaplar bor edi u ham bo'lmaydi yo o'zbek qirg'iz orasida u ham bular asos bo'lmaydi bu fuqarolar urushiga hech zamin yo'q o'zbekistonda bo'lmaydi buni yuz foiz aytishim mumkin chunki amerikaga o'xshagan hammada qurol yo'q hukumat bir kunni ichida men ilgari ham aytganman hozir ham tinchitadi qo'yadi mana ko'rdingiz g'o'stni odamlar chiqdi ko'chaga atrofini qarangiz g'o'stni shunday o'rab olgan harbiylar hamma o'sha chiqib boyagi bir muttama mani so'kkan ekan chiqib kechirim so'rabdi shuni o'ldiramiz deb odamlar ko'chaga chiqqan edi o'sha odamlarni hammasini olib borib hozir nimalarga tiqib tashlashdi qamoqxonalarga qanchasini yoshlarni mana shunday qiladi ya'ni fuqarolar urushiga zamin yo'q o'zbekistonda jonboy times debdilar zo'r nom assalomu alaykum safar urganji bilan qandaysiz safar urgancjini men shaxsan tanimayman shaxsan ammo uzoqdan tosh otganmiz bir birimizga u kitobida menga tuhmat qilib yozdi men u kitobiga keyin qarshi yozdim mana shu bo'lgan narsa lekin shaxsan hayotda men uni ko'rganim ham yo'q hayotda uchrashganimiz ham yo'q yani bizni davrlarda u paytlarda safar urganji degan odamni man birov tanirdimi tanimasdimi bilmayman darvoqe yolg'on bo'lmasin bir marta telefonda gaplashganmiz turkiya turkiya gazetasida ishlar edim uham moskvadanmi qayerda ekan bir telefon qilib nimanidir so'ragan boshqa men uni tanimayman shaxsan o'sha şey kitobida menga tuhmat qilgan va u tuhmat mutloq mutloq tuhmat bo'lganligi uchun ham kechirim so'ramagani uchun bugungacha men u narsalarni ko'rmayman ham o'qimayman o'sha kitobida u yozganki go'yoki bitta qamoqda o'tirgan odam aytib beribdiki jahongir mamatov deputat bo'lgan paytida mendan pora olgan o'qigan bu qilgan shuning uchun borib men uni uyini yondirib yuborganman deb mana shunaqa bir iflos gaplar ya'ni men deputat bo'lganim to'qsoninchi yil bir ming to'qqiz yuz to'qson uyimni yongani bir ming to'qqiz yuz sakson besh shu narsani yozib qo'yganman kitobimda bor <laughs> hammasi borda u boyagi shunaqangi tuhmat qildi mana shunaqangi odam deb endi shundan keyin qanday ishonasiz millionta to'g'ri gapni aytsa ham ishonmayman ya'ni men uchun u yolg'onchi toki kechirim so'ramasa eng katta yolg'onchi xo'sh botir ramazon aslida moskva ha buni o'qidik muhiddin bekmuhammad sodiq samarqandiy degan shayx haqida qanday fikrdasiz u kishini chiqishlari qanchalik to'g'ri endi men shayxlarni to'g'risi ko'rmayman avvalo shayx degan bilasizmi shayx degani nima shayx degan qariya keksa odam degan bu birinchisi ikkinchisi bu bugungi mana shunaqangi nimalarni ko'rmaganimni sababi bular bir qanchadan juda ko'p qaysi birini ulgurasiz ichlarida juda kuchli nizo bor men ko'proq oldingilarni o'rganganman o'sha muhammad sodiq e, muhammad e, sodiq muhammad yusuf keyin bu obidqori e, abduvali qori shular ichida ularni ham ichida jud qattiq mana shunday bahs bor edi o'shanda men tushunolmaganman axir bu islom bittaku din bittaku qur'on bittaku nega bular hammasi har yoqqa tortadi demakki ichkarida ko'p gaplar bor biz tushunmaydigan shuning uchun men shayxlar haqida ular haqida bir fikrga aniq fikrga ham ega emasman shu ularni eshitmayman ham o'zimni din haqida qur'oni karim haqida bu borada o'zimning qarashlarim bor o'zimni ishonchim bor tamom ularni bittasiga ishonsangiz ikkinchisini eshitsangiz ahmoq bo'lib chiqasiz ikkinchisiga ishonsangiz uchinchisini eshitsangiz yana ahmoq bo'lib chiqasiz ular meni dinda bizdan emas deb e'lon qilganlar ba'zilari ko'rapsizmi mana shunaqa lekin bu samarqandiy degan nom bo'lganligi uchun e, bir paytlar qiziqqandi bu e, taniymanmi yo'qmi deb lekin suratini ko'rdimda tanimas ekanim bilmas ekanim tamom balki yaxshidir yaxshi yakşı. gaplar aytayotganda balki yomondir chunki ko'raman hamma hozirgi shayxman e, deganlar hazratman deganlar hammasi bir biri bilan mush. ilgari biz muxolifatda ham shunday edi Muxolifat ichida ham hamma taniqlar bir biri bilan mush edi vaholanki maqsad bitta karimovga qarshi kurash edi lekin hammamiz bir birimizni oyoqdan tortish edi shuning bugun janjal qilganlarga men doim aytaman ey to'xtanglar to'xtanglar qilmaylik shu ishni deb botir ramazon mirziyoyev dunyo minbarida nutq so'zlay oladimi olganda ham endi qaysi bir demokratiyasini gapiradi ya juda gapiradi shu dunyo minbaridan chunki birlashgan millatlar tashkilotida pastda o'tirganlar borku sakson foizi bilan bir xilda sakson foizi yakka hokimlar diktatorchalar yerda o'tirganlar nima endi ularni oldida ba'zan ba'zi joylarda mirziyoyev ustun ham bo'lib qolishi mumkin ba'zilarda shuning uchun endi u bemalol gapiraveradi u yed azad ozodbekka ozodlik debdilar haqiqatdan ham ozodbekka va boshqa o'sha şey, qamalgan blogerlarga qani endi ozodlik berilsa va prezident chiqib saylovni oldidan aytsin ey bizni bolalarimizni sindirma desin bugun mana katta yana nima bo'pti? selektor har kun selektor prezident aytyaptiki viloyatlarni rahbarlaridan so'rayaptida senda nima uchun qabulxonalarda mana shunday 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 nima uchun odamlar shunaqa shikoyatchilar ko'payib ketdi nega ularni masalasi hal bo'lmayaptib menimcha bu narsani viloyat rahbarlaridan bevosita bir emas ulardan bilvosita so'rash kerak ammo bevosita sohalardan so'rash kerak ichki ishlar vaziri turi o'rninda nimaga mana shuncha qara shuncha shikoyat yuz mingta shikoyat shuni ellik mingtasi militsiyalarni ustida ana sen aybdor shunday komissiyani tuzib tekshirib ichki ishlar vazirligi o'rinbosari boshqa boshqasi javob berish kerak reforma qilish kerak ha shikoyatlarni shuncha sud tizimidan sudlarni shikoyat qaysi sohadan qayerdan kelyapti davlat boshqaruvi hokimlardan bo'lsa hokimni urish kerak hozir hammasini hokimni bo'yniga tashlab qo'yibdi hokim ham bir qo'rqoq odam u masalan ichki ishlar nimasini ishdan olmaydi milliy xavfsizlikni boyagi davlat xavfsizlik qo'mitasini boshlig'ini ishdan ololmaydi ko'ryapsizmi mana shunday chalkashlikda bu buni ajratish kerak o'shandagina shikoyatlar bajariladi haligi shikoyatlardagi talablar o'shanda bajariladi hozirchi prezident qabulxonasidan ichki ishlar vazirligiga jo'natiladi yoki hokimlikka jo'natadi hokimlik milisaga jo'natadi milisa yo bizdan shikoyati yo'q ekan mana videosi deydida de, qaytarib prezident devoniga jo'natadi video yozdirib oladi yozdirib bermasa bitta nozik joyidan ushlab oladi qirq besh minut bo'lib ketdi oxirgi savol baxtiyor usmonov o'zbekistonda hamma joy poraxo'rlik mani akam olamdan o'tdi morgda pul so'radi yigirma ming so'm bersa qaramabdi dollar so'rabdi bular o'likni ham pullashadi men doim ko'rsatuvlarimni optimistik ruhda tugatishga harakat qilamanda lekin mana shunaqangi og'ir savol ah, bu juda og'ir savol bu bilan tugatsak bo'lmaydi buni shunday o'qib berdim mayli boshqa bitta savolni olaylik shuhrat omonov iye bu saylovlar hamma joyda o'yin hattoki aqsh aqshi akışı avropada qaysi yani, ma'nolarda to'g'ri aqshda ham o'yin bo'ladi to'g'ri ammo lekin baribir meni ovozim ovozligini yo'qotmaydi o'yin qilganlarni siri ochiladi ko'rdingiz prezident saylanmadi qani bu o'yin bo'lsa agar o'yin emas haqiqatdan ham odamlar o'n million odam ko'p ovoz berdi ba'zi joylarda o'yinlar bo'ladi bo'lmaydi emas bor o'yinlar lekin nisi chiqadi hozir o'sha saylovni e, respublikachilar talab qilgan joylarda hamma joyda bitta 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 sanab ko'rishyapti ovozlarni qani qayerdadir bir narsa o'tdimi qayerdadir kim xato qildimi va o'sha joydagi odamlar javob beradi boshi bilan qancha qancha odam qamalib ketadi va sakson foiz to'qson foiz odam harakat qiladi shu ishni qilmaslikka tramp telefon qildi va telefonini qo'yishdi televizorda nimada jorjiya shtatiada respublikachilar trampni o'zi tarafdori saylov komissiyasi raisi u telefon qilib aytyapti nima qilsang qil o'n ming ovoz top u aytyapti yo'q man topolmayman man qilolmayman bu ishni ertaga men javob beraman deyapti mana shuni hatto yozib olgan keyin trampni ovozini qo'yib berdi man qilmayman bu ishni endi yani bu darajaga yetish juda qiyin o'yinlar bor boshqacharoq ya'ni zamonaviy o'yinlar bor ya'ni mediada reklamalarda mana shunaqangi o'yinlar bor odamlarni aldashga manipulyatsiya qilishga yo'naltirilgan lekin xalq baribir tushungan va ikkiga bo'linib bo'lgan buğun. bitta partiyani tarafdorlari ikkinchi partiyani tarafdorlari ammo o'rtada ozgina odam qolgan ana shu o'rtadagilar hal qiladi har doim o'rtada yigirma million odam bor mana shu o'rtada yigirma million istagan prezidentni uyoqqa bu yoqqa hal qiladi o'zbekistonda ham mayli qaniki shunday bo'lsin o'sha kamchiliklarni ko'raylik o'sha paytda joyida hal qilish imkoniyati bo'lsin qaniki agar yevropadagidek saylov amerikadagidek saylov o'zbekistonda bo'ladigan bo'lsa o'zbeklar eng baxtli odamlar eng bo'lmasa ham baxtli odamlar shu baxtli kunlarga yetaylik sog' bo'linglar salomat bo'linglar men jahongir muhammad e'tiboringiz uchun rahmat